Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, Barakot uz YouTube kanali obunachilari. Sizlar bilan Farg'onadan navbatdagi videoda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar so'ragan, sizlar qidirgan, ya'ni arzonlari variantdan so'ragan do'stlarimiz juda ham ko'p edi. Ba'zi 0 dan so'ragan do'stlarimiz bor, ochig'ini aytaman, 0 dan hali bir ro'para kelgan yo'q. Bunga sabab deb bilishim mumkin bo'lgan narsa avtomobillar narxi oshishi bo'lyapti. Shuning uchun 0 dan juda ham kam, ochig'ini aytsam o'zimga hali ro'para kelgan yo'q. Bu varianti borlaridan syomkalarni qilganman. Video davomida batafsil ma'lumotlar bilan ko'rishlaym mumkin. Doim ham aytaman, sizlardan like bas, aktivlik kutib olaman do'stlar. Kommentariyada aktiv bo'lib, faol bo'lib tursak, inshaalloh xizmatingizda tilab oldi bo'ldi do'stlar. Videoroligimizni boshlaymiz. 110 ming yurgan 2020 yil Gentra so'raganlar yoki bo'lmasam kutayotganlar sizlarga mana ko'rsatib o'tadiganimiz. Mana shu yerda petno bor, qolgan joyi toza. Qolgan joylari toza, balonlar, zavod balon. Pulti bor, mezigar ishlab turibdi. 3-chi pozitsiya avtomat. Salonga to'xtaymiz. Luks salon, juda chiroyli. Chexol poli bo'lganda ham chexolda yaxshisidan. O bari bor, o'rindiqlar isiydi. Android monitor qo'yildi, konditsioner bilan jihozlanganidan. To'rtta chambarakli rul, mashinani salon holatiga gap bo'lishi mumkin emas. O'zini juda go'zal, chiroyli holatida ekan. Yaxshi, 1.5 abion motor, akkumulyator holatlari yaxshi. ABS, konditsioner albatta, gaz 4-chi pakalinaligini aytdik. Motori yuvilmadi xolos, no holati juda chiroyli, nasib Gentra uchun. Hujjatlardan muammo bo'lmaydi aka. Notarista pulsan orasini o'zlarining nomlarida tirichilik o'tkazib olingan. Yaxshi. Zapaskan tushmaganini ko'rsatdim. Buni puli qancha endi aka? 14.8 kam bor, kelishtiramiz. Ha, yo'lda bank barter bor. Bankga borgan nechta puli borga chiqadi bank? 5000 puli borga chiqadi. Do'stlar, 5000, 4.5 ming puli borga Gentra'ni udari bor, do'raman, qo'rqmasdan, Capital Bank'dan. Endi yana bitta narsa bor, o'zidan turib o'zimiz qilib beramiz, ishtima qilmaydi. Ishtima bo'ldi mana, mana shu joyi. Ko'pchilik ahli etmaydi bu narsaga, aka. O'zlari bitkizib berishadi. Albatta bog'lanib ko'ringlar, telefon nomer 91 677 0003 raqamlariga bog'lanib aloqaga chiqasizlar do'stlar. Sizlar kutgan ko'bitlardan yana bittasi 2014-yil ishlab chiqarilgan, xohlasa akam pulini yengil qilib berib yuboraman deyaptilar. Go-Forum balonlar bilan jihozlanibdi avtomobil. Probegi qancha edi aka? 274 ming probeg bilan motor ochilmagan. Sizlarga ko'rsatadigan bo'lsa, avtomobil komplektatsiya bo'yicha 3-chi pozitsiya. O'rindiqlar chexollar taqildi, oyoqdagi poli, ko'ring, no, minishga xudo xolasa tayyor. 4-chi pakaliniya injektor gazi bor deyilyapti. Mana do'stlar, mashina salon holati chiroyli holatda, barlari bor. Asosiysi biz tarpeda ashkalar ko'rsatib o'taman. Salonga kirganda nimaki katta o'yig'i, chizig'i bo'ladigan bo'lsa, uni ketkizishda muammo yuzaga kelishi mumkin. Salon holatidan chiqdik sizlarga endi. Old ko'rinish 1.5 motor, bu ana ikkitadan filtr qo'yib berishdi bunga atikerdan. Propan 4-chi pakaliniya motor ochilmagan, u holati yaxshi aka. Behijolati. Yo'q, rasxod qilmaydi. Klapanlari ham demak, avtomobilga katta ehtimol bilan metan ustanovka qilinmagan bo'lishi kerak. Nimaki metan ustanovka qilinsa, mana aytdim sizlarga, metani yo'q. Metan ustanovka qilinsa kamida klapanda muammo yuzaga keladi, aynan ko'bizlarni motorida. Shuning uchun tafsirga borgan edim, avtomobil yaxshi qarab minilibdi, istarasi bor. Havoda hisobga olib akalarimiz uni qattiq bir yuvishmayapti mashina, shuning uchun bir charaxlab turgan yo'q xolos, lekin holati ideal. Kraska pitni o'zi qanaqa ekan? Mana shu yerda. Mana shu yerda pitni bor, mana shu yerda. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Pulini kelishtirib aytaylik aka, buni 97 o'tib beramiz. Soda qildim, bozor aka, sir bo'lmasa. 9 tevasida qilishyapti. Sanagani hisob. Hujjatlardan muammo bo'lmaydi aka. Notarist afarmlina qilib olishadimi? Generalni ham beradi do'stlar, ana 50 partiyada 0.77 minaman deganlar bo'lsa kelishilinadi. Bir 4.5 ming, 5 ming puli borga variant nasiya qilamizmi aka? Bankda iloji bo'lsa qilamiz, lekin uni bag'da naqd pul sanaymiz. Telefon nomer? Telefon nomer aytib bering. 90 li? 277.
277 54 34 raqamlariga bog'lanasizlar. 9700 kam bor deyilyapti. 9 ta sodasi bo'lib turibdi ekan. Qiziqib ko'rasizlar sizlar. Gentra'nın 2018 yilgisi. Azizlar sizlarga sal byudjet iroqdan ko'rsatishga harakat qilyapman. Ko'pchilikda endi 2020 dan teva, ya'ni 2021-2022. Mingana finans tomonidan muammo bo'lsa, sizlarga 18'i ko'rsatamiz. 3 avtomat 102.000 dedilar menga yurganini. Mana lüks salon, chexol holatlari. Mana 102.000 bosib o'tgan masofasi, mashinani salon holatlarini ko'rib turibsizlar. Chiroyli qilib chexollar tashaldi, taqildi. Oyoq tagida ko'ringlar, 7 deydigan injektor, gaz, mashina faqat minadigan holatda ekan. Bo'ladi. Bismillah. 1.5 motor, buni kirishkasini yuvishda muammo qilishibdi, adashmasam. Injektor gaz aytib o'tganimizdek, akkumulyator holatlari ideal, chiroyli holatda. Ha, bu tomonda odam to'lli ekan, turasizlar shuncha. Yo'lda aylanib ko'rsatib o'taman. Balon holatlari yaxshiligini aytdim. Charmxo, sifatli, yaxshi balon. Bismillah. Orqa polli yaxshi, rem komplekt ko'rib turibsizlar, chiroyli holatda. Xo'p, aka men suvda qilyaptilar. Aka buni puli nechta bilandi? Sizlardanida bu? Marbakamdan 18 yil. Puli qanaqa edi? Suvda qilyaptilar degan shunga gaplarni bo'lmaydi o'g'lim. Jahongir nechta pul deyapsan, buni nechta pul? Puli qanaqa edi aka? 13.5 baho aytilgan. Kelishtiramiz aka, xolasi. 13.5 baho aytilinyapti. Xolasi. Kelishilinadi do'stlarimiz. Sizlarga nomerlar qoldiraman. Aytyapman, akam savdo qilayotganliklari uchun video sal kamchilik bo'layotgan bo'lishi mumkin. Kreskalari toza. Narxnomasini kelishasizlar. 33li 016 7000 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Ularimiz orasida 2022 yil Gentra minaman deganlar bo'lsa, oppoq 3-chi pozitsiya avtomat korobka zavod holatida ekan. Shunda ham bir qator sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Hech nima qilinmadi, lekin o'zini holatida balonlar zavod salonini bir ko'rsatib o'tamiz. Nikki salon slafanlar bilan yangi mashina zavoddan qo'yilgan Cavrolin. Bar degandek bez audio tizimi, maza qilamiz bunisiga. Old orqasini ochib ko'rsatamiz. Baka o'ylar yig'ilish funksiyasi. ABS boradami buni? Hamma yo'g'i bora, ABS konditsionerlari boradan, diskallik hamma narsasi boradan do'stlar. Uje endi mashina ham hisob-kitobini qilib, nima hisob nima qilaverasizlar, savdoni qilaverasizlar do'stlar. Bu narsalar ham pul turadi. Например, ABS 500 dollar hisob qilishyapti. Diskka shunga o'xshash hisob-kitoblar qilasizlar, zapasga tushmagan. Yurgani qanaqa edi? 5800 yurgan. 5800 km yurdi. Puli. Kelishtirib aytaylik. 1608 dan o'tib beramiz. Aka, necha pul puli borga chiqadi? Minimum 6.5 ming bo'lish kerak. 6.5 ming dollar puli borga 2022 Gentra mindirib olaman deyaptilar. Aka, ikkilamchi bozor qilib, nomlaringga o'tadi, o'zlaringni nomlaringdan to'lov bo'ladi do'stlar. Aloqaga chiqasizlar, nomerda aytib beramiz. 98 276 13 14. 276 13 14 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Bir bermagansiz, bo'lgan bo'lsa eshitirib beraylik. 400 qilishdi, o'tgan bozor yarim qilishdi, 16.5. 16.5gacha berilmadi. Endi akam o'zi yaqinlashtirib aytilyapti, buna qimmat yangi mashinalar. Oldi yursa berib yuboriladi do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Nexia 3'te 2020'si aizler sizlere ko'rsatib o'tadigan yonim. Bu mexanika? Ha, mexanika. Bu sotilibdi. Ha, bu sotilibdimi? Necha pulga sotdingiz? Qanchaga ketdi aka? 10600. Ya, arzon oldingiz. 10600 yetib sotilibdi do'stlar. Buni ko'rsatmoqchi edim mana sizlarga. Undan keyingisi bir xil. 20. Qancha yurdi? 100 ming yurgan. 100 ming yurgan yumshoq balonlari bor. Mexanika bu-mi? Mexanika do'stlar. Bu balonlari charmxo yumshoq balonlar qo'yildi. Sizlarga salonni ko'rsatib o'taman. Lüks salon bo'ladi. Eksichilarimiz ana do'stlar, mashina holatlari go'zal avtomobil, yaxshi holatda. Old orqasini ochamiz. Sizlarga yana birkani ko'rsatib o'tsam, 2020 ga 20-yil birkasi.
Şimki pümke kılınmadı. Orka polları körsatiyeli. Köpçülüğü bu orka polını kreske soplamaydı. Lekin yeti o gendeki moşuna rahmetliğe tasır körsatadı. Şunun için polluyen körsatçıya hareket kılamız dostlar. Gazları temir görüp duruyorsunuz. Hüccetlerden bomba bomaydı. Nefes de tülsene şuradı. Bunu aldığını açıyor değil mi? Aşağı aldığını açıyor etse açılmadı. Ha bul aç yine gelme. Bul bul koy oraya. Bir yarın motoru bu. Gazı için çüpek eleğini aldı haletleri. Güzel uzun haletleri. Yuvulmadı, taralmadı. O ideal. Çıralı haletliyken. Akümülatörle görüp duruyorsunuz. Yaşı motorda çıkımları yoldur ha. Daha haletli. Tayyor maşini. Kreskes kanakaydı? Taze. Kreskes taze. Evet zimle dostum. Hiç bile. Bunu pülünü geliştiren eteğiyle daha halesi. Şeriye 10.600'ye satılır. 10.600'ye satılır. 11.000 kem var dostlar. Stop kılıyor resimle. Yani katta otu verilmeye deyin, otu verilmeyedi. Variyat nasıl yansı? Bank. Bankten nasıl çıkardı? Dostlarımız hüccetini kıvalesiyle inşallah silahı. İlingenlerimizden biri. Telefon numarı da? 91.677.003. 677.003 rakamlarıya bağlanıyor resimle dostlar.